Bu klubdan birinci oranda odamgarchilik, insoniylik oldik. Samimiy bo'lish, keyin oila, farzandlar, ota-onaga qanday muomalada, aka-ukalar bilan qanaqa muomalada bo'lishni oldik. Odatda mana millionerlar klubi desa hamma o'ylaydiki, ha bu yerda faqat pul topishni o'rgatadi, biznes o'rgatadi, millioner bo'lishni o'rgatadi. Siz hozir aytayapsiz, biz ota-ona munosabati, farzandlar bilan munosabat, tarbiya, niyatlar. Siz nazaringizda bu haligi nonsens emasmi? Millionerlikni orqasida asosiy narsa turayotgan shu ekan. Orqasida birinchi shuni qilsangiz, u narsa o'zidan-o'zi kelar ekan. U kelib qolsa, bu bo'lmasa, uni foydasi yo'q. Lekin bu bo'lsa, u o'zidan-o'zi kelar ekan. Shuni mana anglab yetdik.